اگر وفات etsem. Agar vafot etsam, Alloh nasib qilsa, musulmonlar lozim bo'lgan ishlarni qilishadi. Kiyimlarimni yechib olishadi. Jasadimni yuvishadi. Kafanga o'rashadi. Tobutga solishadi. Masjidda yoki uyimda menga janoza o'qishadi. Qabristonga olib borishadi. Qabrga qo'yishadi. Ba'zi odamlar uyidan, ba'zilari ishxonasidan mening janozamni o'qib dafn qilish uchun kelishadi. Meni dafn qilib bo'lishgach bir necha kishilar Mulk surasini tilovat qilishadi. Qolganlar uni tinglashadi. Ba'zi himmat qilganlar Yasin surasini ham tilovat qiladilar. Duolar qilingach hamma tarqalishni boshlaydi. Alloh nasib etsa uyimda qoldiradigan kishilarim va narsalarim. Ota-onam, aka-ukalarim, singlim, ahli oilam, farzandlarim, jiyanlarim, qarindoshlarim, do'stu birodarlarim. Uy, mashina va ularning kalitlari, telefonim, kitoblarim, kiyimlarim, do'ppilarim, poyavzallarim, pullarim, qarzlarim. Vafot etganimdan so'ng dunyo kelgan joydan davom etaveradi. Ha, u to'xtab qolmaydi. Me'yorida davom etadi. O'tirgan kursimga boshqa kishi o'tirib ishni davom ettiradi. Molu davlatim, merosxo'rlarim orasida taqsimlanadi. O'zim esa o'sha molu davlatlar uchun hisob berayotgan bo'laman. Vafot etganimda eng avval ismimni tark etishadi. Meni yuvmoqchi bo'lishganda ismimni aytishmaydi. Balki jasad qayerda deyishadi. Kafanga o'ralgan holda tobutda yotar ekanman. Menga namoz o'qimoqchi bo'lganlarida janozani olib kelinglar deyishadi. Qabristonga olib borib dafn etayotganlarida mayitni uzatinglar, tobutni tortib olinglar deyishadi. Shunday ekan men nasabimga, falonchilarning zurriyoti ekanimga, mansabimga, obro'yimga aldanib xoyu havaslarga uchib qolmasligim kerak. Vafotimdan keyin men uchun mag'zum bo'ladiganlar uch xil bo'lishadi. Meni yuzaki taniydiganlar. Bechora vafot etibdi-da deyishadi. Do'stu birodarlarim, ular bir necha soat yoki bir necha kungacha mag'zum bo'ladilar. Eslab duo qiladilar. So'ng odatiy hayotlarida yashashda davom etadilar. Va yuzlarida kulgu ko'rina boshlaydi. Uyimdagi mag'zunlik bir yilgacha cho'zilib,
Keyin ismim xotiralar qutisiga tashlanadi. Shu bilan odamlar orasidagi hikoyam nihoyasiga yetadi. Oxirat ostonasidagi haqiqiy hayot boshlanadi. Bu qabr hayot. Qabrimda chiroyim ham, molim ham, farzandlarim ham, oila a'zolarim ham, aka-ukalarim ham, domla, qoraka deb yurgan do'stlarim ham, uy joylarim ham, dafnda ishtirok etganlar ham qolmaydi. Qabrimda men bilan faqat amalim qoladi. Savollar boshlanadi. Robbing kim? Robbim Alloh. Dining nima? Dinim Islom. Mana bu odam haqida nima deysan? Bu kishi Alloh taolaning risolatini biz ummatlarga yetkazgan, omonatini ado etgan sevikli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdirlar. Alloh taolaning fazli bilan qabrimda menga yordam beradigan narsalar. O'qigan farz namozlarim, tutgan farz ro'zalarim, bergan zakotlarim, qilgan hajim, nafil ibodatlarim, maxfiy sadaqalarim, yetimning boshini silaganim, ota-onamga qilgan xizmatlarim va boshqa solih amallarim. Dunyoga qaytib bir marta sajda qilish, bir marta tasbih aytish orzusida yotgan milliardlab milliardlab qabrlarda yotganlar bor. Birodarlar, bugun bizda, sizda, hammamizda imkonimiz bor. Hali jonimiz tanamizda, bandalik vazifalarimizni o'z o'rnida vaqtida ixlos bilan ado etaylik. Zulm qilganlarimizdan uzr so'raylik. Qazo namozlarimizni o'qib, qazo ro'zalarimizni tutib, odamlardan olgan qarzlarimizni to'laylik. Robbimiz barchamizni o'zining hidoyatidan ayirmasin va xotimamizni chiroyli qilsin. Nozimjon, Hoshimjon. Agar vafot etsam,